Lokatsiya tashlab yubordik, blokdan olib gul boradi. Ani kuni bittasi gul jo'natdi, ovqat gul storyimga qo'ygani. Bitta rasmga tushib мусор ga tashladim. Iltimos, gul jo'natmanglar. Yo sotib yuboraman, sotib yubormayman ham, мусор ga tashlab yuboraman. Sotadigan gul jo'natmaydi. Universitetda o'qiysiz. Xotkang qancha? 15 ming dollar. 17 olib beraman. Matlu Turchonina. Yoshingiz nechida? Vanada nima qilasiz? Qayerlisiz? Metismisiz? Hammang yo'q bo'lib ketdilaring, sinfdosh bo'lib. Bittang ko'rinmaysiz. Ana kuni остановка da anaqani ko'rib qoldim. Muxlis. Muammo qalis. Qalay ishlatdi, qilyapti, ishli. Казашка. O'zbekman. Directga qarang. Faqat qaraymanda, boshqa hech nima qilolmayman. Qomatingiz pizdaz. Yoshingiz nechida? 17da. 15 mingga yangi jantira beradi-ku. 15 mingga yangi jantira beradi-ku. Ol bersa jinni. Labisi hamma joyini bir xil bo'yin. Ertalab soat 7da hamma joyini bir xil bo'yayman jana. Jonim qalaysan? Jonim, Nayla. Bugun yomon qiziqadigan joyi lekin. Uxlang, erta o'qishga borasiz. Borgim kelmayapti. Umuman borgim kelmayapti. Уже birinchi kursi yarmi ham emasda. Uxlasangiz bo'lmaydimi, momo? Bo'ladi. Нормально gap yozinglar, nima bu uyatsiz gaplar? Uyalmaysizlarmi? Astag'firulloh. Man chiqardim, просто ahvolim og'riydi, keyin uyimga ketvordim, oyim chaqiruvdilar. Mayli, Xudoga soldim. Gap yozibdi. 50-50 very good deb turdi. Aktivizni telefonchi aka ko'tardimi? U yo'zni kim ko'tardi? Telegramda sizga, sekin yozinglar. Telegramda sizga yozgan Romeoni eslaysizmi? Oho, unaqa Romeolardan eshitdi. Qo'y bitta san qolding, Xudoga solmagan. Ha, maniki o'tadi lekin, maniki o'tadi, Nela. Bolalaringniki o'tmaydi, maniki o'tadi. Faslatdan 844, Nexia 3. Nima qilish kerak? Reklama qo'yish kerak mashinangizni. Telefonchi akadan ko'rib keldik lekin. Keldik demang, keldim deng. O'zingiz ham koreysga o'xshaysiz-u. Keturmaysizmi gaplashib ketaverardim. Chol-da ular, chol. 40 yosh, где-то 50 yoshli chollar gap otdi. Qayerda o'qiysiz? Toshkentda. Reklama qilib bering. Albatta, sizni muxlisizman. Maytach mishalala. Kiyinishlaringiz yoqadi. O'zimga ham yoqadi. Balasani ko'rib oqibdi-ku. Qaraniki to'g'ri. 50 yosh bir oyog'i ko'rda bo'lib qolibdi-yu, jinnimisiz? 40 yoshda yetgan. 40 yoshdan keyin erkaklar yosharadi. Yomon zerikibsan-a. Da, qani qarang. Oq ikkita trendingizdan ko'rsatsangiz olib ketardi Koreyaga. Shunday. Ko'rsatsam bo'lar ekan. Mani blog aksha yatali topdim. O'qish qayerda? Toshkentda. Siz orqaroq xunuk bo'lib ketibsiz yaqinlashib. Mayli, xunuk bo'ling, tilga gap yo'q. Buncha chiroylisiz, hamma negativlarga e'tibor bermang. E'tibor berganimda man psix bo'lardim. Dunyoda bir dona bo'lgan lashingizni kiyib chiqing keyingi safar karislarning yoniga. Yozgidayu, будто ko'tim muzlab qoladi unda. Nima qalbim Samira, institutni so'radim. Nimanam institutni aytdim. Endi bu yog'iga cringe videolar olib chiqaman. Bitta ko'rib o'ynab bering endi. Koreylu trek. Arabcha танцы ko'raylik bitta. Топик ударку. Bitta arabcha o'ynab bering. Личка siga yozaman, javob berasizmi? Namcha zerikarlisizlar, shunaqa ham zerikarli подписчик larim bor mani. Nimani gap yozmaysizlar? Bu qachon kelasiz biz tomonlarga? Ertaga. Asli qatlisiz? Marsliman, marsli. O'zi Marsda tug'ilganman. Urus. Nima degani bilasizlarmi? Bilganlar yozinglar. Toshkentda qayerdansiz? Kimnikidanmi? Kimnikidan? Hammani o'qima, asab buziladi. Vaqtingiz qanaqa ertaga, momo? Bemalol. Gentra или Cobalt? Gentra, конечно. Конечно, Gentra. YouTube'ga ham chiqasiz endi. Yo'q, men YouTube'ga chiqmayman. Menda только Instagram, TikTok bor. Qaysi rayon qizimanmisan deysan, birodarim? Вообще chiroylisan, momo. Qayerdan shu momo? Qayerdan shu momo? Nazijanni mana qaraydi. Kamoli Qahhorov chaqiradi Neslihanga o'xshab. Neslihanga o'xshab Kamol Qahhorov chaqiradi. Bir Aslanboy bilan heyt bo'lib ketgan qizmi? Malibu da kichkina tilini osibdi-ku. Til o'sadimi, birodarlarim? Til o'sadimi? Jonim, sizni sevaman deyish esimdan chiqib qolibdi-ku. O'sha gap Samarqandga kelsang ma nima Humo Fest tushasizmi? Necha pul bo'pti? $15,000. Man gref qilaman. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qayerdansiz? Toshkentdan. Samarqandga kelsang bitta Gentra mendan. Gentra kerak emas menga. Yuring tushamiz aylanib. 15,000 nima? Dollar? Da. Bam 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 bam. Ne yigitisiz? Antoshka, Antoshka. Vid olmaymizmi birga? Yo'q. Kodida Hammer yo'q, hamma boy shu-ku. To'ppa-to'g'ri. Ketdimi kapesh aylangan. Yuragingizni ko'rsating. Ey xalq, ismini profilga yozib qo'yibdi. Kibrmisiz, o'qimayapsiz? Mega kibrman. Super mega. Man bo'p beraman xohlasangiz. Bugun juma ekani gunoh qilmasdan uxlaylik ertaga. Ish xalq, mashalloh. Nima qilasiz hammamda? Nima qotganga o'xshayapman? Прямой.